Rostdan ham odamlar tinib tinchimagan. Mana buni qaranglar. Tayyor, ichidan shapkasi bo'larkan qizlar. Bundoq boylab turib, mana kepkali shifon sharf. Bunaqasi birinchi bizada, qizlar. Orqalari qanaqa turishga qiziqayotganlar, mana qizlar. Orqalari идеальный turadi. Xohlasanglar bundoq tashlab olib, xohlasanglar har xil qilib bundoq tashlab o'rab olsanglar ham bo'lar ekan. Narxi bor yo'q 65 ming so'mdan shifon kepkali sharflarimiz. Hozir sizlarga tezda ranglarini ko'rsatib ketaman, qizlar. Bunaqasi har doimgidek o toshib ketadi qo'limdan. Даже mana серый rangi bor bu yoqda. Mana qaranglar, bu yoqda изумруд rangi bor. Ah! Rosa ko'p rangi, qizlar. Bu yoqda mana оранжевый, qizil, elektr ranglaridan ham bor. Mana bunaqa novvot ranglaridan ham kelgan, och бежевый laridan. Mana yana bitta серый ranglaridan bor. Qorasi обязательно bor. Bu yoqda mana темный синий rangi bor. Mentol, малина и бордовый ranglardan bor. 65 ming so'mdan tezda xarid qilib olinglar, qizlar. Bunaqa zo'r narsalarimiz bugunoq tugab ketishani.